kerak, media uchun kerak, dunyo uchun kerak. Bu kadr bo'lmasa bu o'yin haligi yo'qotadi, yarim bezagini yo'qotadi deb turganimda, shu haligi hakam qushdagini chalaman deb turgan ikkitasi kelib qorishdi bo'ldi. Hamma joyda aylandi o'sha kadr. Lampardga o'zi ikkinchi marotaba mana Chelsea shunday nohaqlik qilyapti hisoblayman, chunki Liverpoolni yutadigan bo'lsa chempionlik masalan o'rin masalasi bahsli lekin. Kajavalar poygasi bo'ladi, bir-biri bilan tortishib, hamma bir-biridan bir-biri bilan andarmon turgan paytda City sekin ketdi, oxirida oldinga chiqib ketib qoldi. Haylat ko'rgan xolos. Yaxshi darvozabon. Chiqqanmi o'zi? Tanu tez kirib ketdi. Bu jihatdan Liverpoolga qiyin, City chamol ko'ryapmizki, baribir o'z odatidan qolmadi. Lekin sal pasayish bo'ldimi? Çıkarıyı boşa da sosyal katkıydı. Doğrusu bu benim şahsiyetlerim. Türkiye'nin toplar katarlı koşmak. Assalamu alaikum, Avrupa Futbolu Fatmatları. Yani biz, kısa yine tanıştan sonra, Avrupa Futbolu'da sadır bölüyorken en son ki vakaya hadiseler, milli çempiyonatlarda kaydediliyorken neticeler muhakemesine bakışlanırken kursatumumuzun nabetteki zanını siz azizlerle takdim etmektedir. Bugün ko'rsatuvimizga ushbu sportsuz saytining doimiy eksperti UzReport TV hamda Futbol TV sharhlovchisi Davron aka Fayzovni taklif etganmiz. Hamda bizga kerak bo'ladi Abdulvosit va Jaloliddin. Hozir albatta ushbu ikki hamkasbimiz bugungi muhokamalarimizda biz bilan birgalikda ishtirok etadi. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Xo'p. Doim gidek, ananaga ko'ra qisqa blitz savol bilan boshlasak. Abdulvasdan boshlaymiz. Hammaga umumiy savol. Yevropada klublar o'rtasidagi top 3 ta chempionat. Yo'q, liga. Ketma-ketlikda 3 tasini sanab bering. O'zingizning qadrli. Xo'p, hozirda 1-chi o'rinda Angliya Premier Ligasi baribir, har qanaqasiga 2-chi o'rin rostalash bo'lishi mumkin, lekin men uchun hozir Italiya A seriyasi ancha qiziqarli kechyapti, chunki 6 ta jamoa deyarli bir xil imkoniyatga ega chempionlik uchun. 3-chi o'rinda hozir Ispaniya La Ligasi. Atletico hozirda chempionlik uchun yaxshi imkoniyat hosil qilgan. Real va Barcelona uni quvib ketishda davom etyapti va quvonarlisi ular orasiga Sevilla ham jiddiy ravishda bu yil rostdan ham qo'shilgan. Bu hisob faqat milliy chempionatlar emas. Liga ham deb. Ligalar ham. Liga. Xo'p, Jaloliddin liga degani uchun endi birinchi o'rinda Chempionlar Ligasi, keyin APL, uchinchisi A seriya bo'lsa kerak. Chempionlar Ligasi muhokama qilinmaydi, baribir birinchi muhokama qilinmaydi. Menimcha Abdulvoz savolni uncha tushunmay qolgani uchungina qo'shmadi. Aslida har kim nazar olsa, bu yerda Yevropaning eng zo'r klublari yig'ilgan. Hokimaga o'rin yo'q. Chempionlar Ligasi nafaqat milliy chempionatlar bilan, kerak bo'lsa Yevropa chempionati bilan, jahon chempionati bilan raqobatni boshlagan. Ya'ni o'sha umumiy mavsum davomida oladigan daromadlari ko'p faktorlar bo'yicha Chempionlar Ligasi katta haligi terma jamoalar turnirlari bilan raqobatchi hisoblanadi. Shuning uchun birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda APL. Uchinchi o'rin masalasi bahsli lekin qaysi kriteriy bo'yicha o'lchashimizga qarab, mani shaxsiy o'zimni qiziqishim bo'yichami yoki tomoshabobligi, tomoshabobligi, jozibadorligi. Hozir Italiya, Italiya. Rahmat. Javoblar uchun. Menga umuman qarasa, menga APL har doim jozibador bo'lib kelgan. Chempionlar Ligasidan, Chempionlar Ligasidan. Konkurensiya. Hammasida bo'lishi mumkin, liga chempionatida ham. Konkurensiya, murabbiylar o'rtasidagi doimiy to'qnashuvlar, intriga va sifatli translyatsiya. Xo'p, Angliya futbolidan boshlasak. Dastlab o'tgan haftada ro'y berdi. Undan oldingisi, yanvar oxirida edi. Lampardning iste'fosi va Thomas Tuchelning Londonga safari. Qanchalik to'g'ri qaror bo'ldi? Bu Chelsea rahbariyati tomonidan. Endi shaxsan men uchun biroz
noto'g'ri deyishimiz mumkin. Noto'g'riroq. Sababi dastavval Roman Abramovich Frank Lampard'ni taklif qilayotgandi, bu menga uzoq muddatli yangi loyihadek ko'rindi. Ya'ni har doimgi Abramovichning har doimgi ishlash uslubi emas. Keldimi bo'ldi, natija kerak. Yulduz murabbiyni olib keladi, ozgina fursat ishlatadi, hatto natija qayd etgan taqdirda ham o'sha darajani ozgina bo'lsa ham ushlab tura olmasa, bo'shatib yuboradi. O'sha narsadan voz kechib, nihoyat Roman Abramovich uzoq muddatli loyihaga qo'l uribdi. Hattoki undan keyin amalga oshirilgan transferlar ham buni tasdiqladi. Ko'proq yosh, kelajagi bor futbolchilar taklif etildi. Ammo ko'ryapmizki, baribir o'z odatidan qolmadi. Lampardni bo'shatib yuborishga qaror qildi. Lampardni taklif qilayotganda nimaga ishongan edi u? Tajribasi yo'q. Bir katta natijalar qayd etmagan, klub afsonasi bo'lgani uchun shu klubda noldan turib yangi jamoa tuzmoqchi. Nosog'lom muhit haqida hamma biladi. Endi fakt yo'q, haligi kiyim almashtirish xonasidan olingan video tasvirlar yo'q, kimdir bilan bahslashayotgani yoki jamoa ichidagi intrigalarni tasdiqlovchi. Lekin hamma bilib turibdi-yu, Chelsea'da qanaqadir nosog'lom muhit bo'lgan va davom etib kelyapti. Ana shu narsalarga chek qo'yish maqsadida o'ylagandimki, haligi obro', mavqe, avtoritet deymiz-ku, avtoritet bo'yicha futbolchilarga o'rnak bo'la oladigan bir yosh mutaxassis salobati bo'ldi. Noldan turib o'sha yosh futbolchilarning atrofida yangi jamoani tuzadi. 1-2 yil undan natija talab qilinmaydi, lekin keyinchalik shu jamoa normal bir natijaga erishsa kerak degan taxminim bor edi. Umuman unday emas ekan. O'sha ahvol davom etdi. Frank Lampard yaxshi natija qayd etishni boshlagan edi. Tabiiyki, bunday raqobatli jamoalarda kimdir zaxiraga o'tiradi. Zaxiraga o'tirgan futbolchilar kayfiyati buzilib, Lampardga qarshi kichik bir qandaydir kampaniyani boshlashdi. Natijada birdaniga zo'r o'ynab turgan, liderlar qatorida ketayotgan jamoa birdaniga natijasi pasayib ketyapti. Bu o'z-o'zidan ro'y bermaydi. Shuning uchun Lampardni futbolchilar yo'qotishdi. Abramovich murabbiylarga urg'u bermaydi. U futbolchilarga ko'proq futbolchilar tarafta bo'ladi. O'shani evaziga futbolchilar o'z qo'lidagi kuchni his etib qolishdi. Sarri'ni yo'qotishdi, Lampardni yo'qotishdi, Conte'ni yo'qotishdi. Shu oxirgi 5 yil ichida, balki kamroqdir, 4-5 yil ichida xullas futbolchilar Chelsea'da hamma narsani hal qilishdi. Qaysidir yili Torres uchun Benitsni ham olib kelgandi-ku. Lekin orada Mourinho'ni ham yo'qotishdi. Lekin bu mening shaxsiy fikrim. Bu haligi fakt sifatida aytayotganim yo'q. Haligi qani isbotlab berchi deysiz, isbotlab bera olmayman. Chetdan turib o'zim futbolni doimiy kuzatuvchisi sifatida shu narsani ko'ryapman jamoada. Murabbiylarning o'rnini nima deydi, mavqeini pasaytirib qo'ygan. Misol uchun agar nima bo'lgan taqdirda ham murabbiy haq bo'lib chiqadigan muhit bo'lganda, boyiga o'yinchilar majbur bo'lardi bari. Chunki 2-3 yil ichida o'zini ham mavqeyi tushib ketadi. Prinsipial ravishda o'zim uchun bo'lsa ham deb o'ynashga majbur bo'lardi. Shuning uchun mana Azar boshqa klubga o'tdi, deyarli o'yini chiqmayapti. Chunki o'sha jarayonga o'rganib qolgan. Nosog'lom muhitga va juda raqobatli jamoaga borgandan keyin Azar hech tiklay olmayapti o'zini. Endi Tuchel bo'yicha hech qanaqa e'tiroz yo'q, u ham normal murabbiy, masalan, Chempionlar Ligasi finaliga chiqdi, PSG bilan chempion bo'ldi, vaholanki PSG'ni chempion qilish uchun o'ylaymanki, o'rtacha murabbiy, har qaysi o'rtacha murabbiy bunga erisha oladi. Boshlanishida hamma Chelsea'da yaxshi natija qayd etadi. Boshlanishida startda hammada zo'r bo'ladi hammasi, toki o'sha nuqtaga yetmaguncha. O'sha ko'p aytardimki, yaxshi ham Allegri'ni chaqirmadi. Nimaga? Biz suhbatdan oldin Allegri'ni nomzodini. Allegri zo'r nomzod. Allegri zo'r nomzod. Boshqa aytamiz bu kerak. Haydashli murabbiy emas. Tuchel haydashli murabbiy. Haydasa juda katta shov-shuv bo'lmaydi. Haydash variantini ham o'ylagan holda Tuchelni chaqirdi.
Belki Allegri'ni hem çakıp koygandır. Belki çünkü Allegri şart koygandır. İşlesem işley. Benim başka Manchester'lar yok. Manager böyle. Kogru çakmaz. Bana Solskjaer kança tanqid bo'ldi, ketadi degan haligi bo'ldi. Mana hozir chiqadi shu xabar bo'ldi. Bu mana shu mag'lubiyatdan keyin aniq ketadi degan vaziyatlar nechta bo'ldi? Futbolga ketkazishmadi. Sal-pal aloqasi bo'lganlar hali ham Solskjaerni deyishadi-da. O'sha amerikalik boshliqlar hammasi ham noto'g'ri ishlamas ekan. Masalan, Kronkeni ko'p tanqid qilamiz. Sharoit qilib bermaydi Arsenalda deb. Lekin Glazerlar jamoaga aralashmasligi bilan haligi o'zini Manchesterni o'ziga xos boshqaruv uslubi bor. O'sha menejerlik uzoqdan qolgan. O'sha narsa agar qo'lidan kelsa, kuchi yetsa, mutaxassisga ishonib topshirilyapti, o'sha qilyapti. Shuning uchun Allegriga balki o'sha bunaqa uslubda ishlaydigan jamoalar ko'proq mos bo'lsa kerak. Tuchel endi to'g'risi bu mening shaxsiy fikrim, Tuchelni to'plar qatoriga qo'shmayman. Osmondan tushgandek qaror bo'ldi deb Jaloliddin bilan maslahatlashib gaplashgan. To'g'risi, ancha Lampardning iste'fosini kutmagandim, lekin vaqtida Solskjaer ketadi deb qancha yozdi o'zidan aytdi. U paytda Lampard ketish haqida hatto xabarlar ham chiqmagandi, unga ishonadi, baribir qo'yib beradi deb. Lekin yakunda Solskjaer qolib, Lampard ketib qoldi. Qaysi mag'lubiyatdan keyin shunaqa jiddiy o'zgarish bo'lib ketdi? Leicesterdan. Leicester undan oldin Mourinho'da ham Leicester chiqarib ketkizgandi. Leicesterdan chiqargan mag'lubiyatdan keyin Mourinho ketgan. Bu safar Lampardga chiqish eshiklarini ko'rsa. Lampardga o'zi ikkinchi marotaba mana Chelsea shunday nohaqlik qilyapti deb hisoblayman, chunki futbolchi faoliyatida ham juda noqulay. Juda ko'p bo'lgan. Endi mayli, endi qolgan emas. Masalan, biz aynan ko'rgan katta bir narsa futbolchi faoliyatida ham noto'g'ri vaziyatda ketishga majbur qilingan jamoa afsonasi va klubga shuncha xizmat singan murabbiyni mutaxassisni, futbolchini, sobiq futbolchini bu tarzda ketkazishni men ham kutmagandim. O'zi umuman rostdan ham Chelsea dagi murabbiylarning o'rnini pastligi haliga Sarri bilan bo'lgan voqealardan ham ko'rinib turadi. Kepani yo'q, men chiqib ketmayman. Qanaqasiga murabbiy uni zaxiraga olmoqchi? Futbolchi qanaqasiga men chiqib ketmayman deb to'polon qilishi mumkin? Iloji yo'q bu narsani. Tuchel varianti nimaga olib kelindi hisoblayman, chunki jamoada nemis futbolchilari ko'payib ketdi. Tuchelni mana shu futbolchilarga ketkazilgan sarmoyani bekor ketmasligi uchun ham olib keldi deb o'ylayman va menimcha Allegri darajasidagi va shu tipdagi boshqa o'zini hurmatini bilgan murabbiylar ayniqsa mavsum o'rtasida Chelsea ga kelmaydi. Chunki Chelsea deb biladiki, bir mavsum chempion bo'lsa, ikkinchi mavsumda yaxshi natija bo'lmasa ketadi. Ketadi. Bu bo'lgan narsa bo'lgani uchun menimcha shuning uchun ham Allegri balki aloqaga chiqqan bo'lishi mumkin. Yo'q, men kerak emas-ku. Eng qizig'i Tuchel kelishi bilan Lampard asosiy tarkibda tushirayotgan futbolchilarni zaxiraga o'tirgizib qo'ydi. Himoyada Zuma jarohatdan qaytdi-mi, hali tushgani yo'q shekilli. Rüdiger Alonsolarni yana tarkibga qaytardi. Mountni tushirmadi. Allegri o'zgarib turadigan qarorda hali boshlanishiga shunday qildi, endi u yo'q. Nimanidir ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi. Mana men ular imkoniyat bermagandik, men beryapman degan ma'noda. Abramovich aytgan bo'lishi mumkin. Mana Lampard bularni o'ynatmadi, bular menga shikoyat qildi degan bo'lsa bo'ldi deb. Bularni shu ham tayyor, ana qalan isyonchilar edi. Chelsea da baribir Chempionlar Ligasini yutish xohishi yuqoriroq va Tuchel finalgacha borib, hattoki o'sha kubokni olishga yaqin kelgani ham balki Abramovichning e'tiborini tortgan bo'lishi ham mumkin. O'shuni balki Allegri varianti yaxshiroq. Lekin Allegri'da o'ziga baribir boshqa variantlar ham bor-da. Allegri ikkita Chempionlar Ligasi finalini yutqizgandi. Balki undan ham ko'proq. Yo, ikkita yutqizgan, qaysidir yutqizgan. Rekordlari bor o'zini ham. Juventusdan nimadir kerak edi-da, aynan shunaqa vaziyat. Juventusdan baribir g'olib sifatida tark etdi-ku. Allegri nomzodini Realda ham ko'p yozishyapti. Zidane o'rniga kelishi mumkin degan xabarlar ham bor. Endi Lampard shu o'yinni qilayotgandi. Misol uchun chiroyli o'yin ko'rsatayotgandi. Natija bo'lmasa ham, ba'zida
o'sha yutqizgan o'yinlarda ham hujumkor haligi qarama-qarshi kurslar bo'yicha futbol ko'rsatayotgandi. Abramovich haligi konkret nima xohlayotganini ba'zi tushunmay qolamanda. Misol uchun mana hujumkor murabbiy olib keldi Sarini. Natija bo'lmagani uchun haydadi. Natija qayd etgan murabbiyni hujumkor o'yin ko'rsatmagani uchun haydadi. Shu emotsiya bilan boshqarilmaydi Angliyada, chunki gegemon bo'lish qiyin Angliyada. Baribir pasayish bo'ladi har qaysi klubda. Guardiola ham qiynalib yurdi misol uchun. Shuning uchun balki rostdan ham Roman Abramovich muxlislarga xos bo'lgan yondashuv qilyaptimi rostdan degan. O'xshamayaptimi? Bo'ldi. Muxlislar aytadi-ku, ketish kerak deydi. Murabbiyni haydash kerak, bitta-ikkita yutqazgandan keyin rostdan ham muxlislarda shunaqa narsa bo'ladi. Murabbiyni almashtirish kerak bo'lmadi bu deyish odatini rostdan Abramovichda ko'ryapman. Faqat farq shundaki, muxlislar gapirib qo'ya qoladi, Abramovichda esa amalga oshirish vakolatlari bor. Va ayol kishi ham bor u yerda, haligi klub ta'siri juda ham kuchli bo'lgan. Uni ham bir qanaqadir ana shu murabbiylar almashishida roli bor deyishadi. Shu fikrim. Ko'ramiz. Mavsum yakunida qanday natija qayd etiladi. Xo'p, APLdagi murabbiylar o'rtasidagi konkurensiya qarama-qarshilik jiddiy har doim. Tuchel va klub o'rtasidagi qarama-qarshilik ham o'ziga yarasha u chempionatdan bu chempionatga o'tib boradi. Azam Mainz'da Klopp turniga Tuchel kelgan. Alishtirib boradi-da, ketma-ket Borussiya'da ham Tuchel alishtirdi Klopp'ni. Endi Klopp Angliyada qanaqadir o'ziga xos bir yaxshi natijalarni qayd etib kelyapti. Yana Tuchel uni ta'qib keldi. Chelsea, Liverpool qarama-qarshiligi bundan buyog'iga City, Liverpool qarama-qarshiligi o'xshash qanaqadir nimasi bo'ladi. Jiddiy o'yinlar qatoridan o'rin oladimi? Masalan, Pep Guardiola, masalan, qanchadir muxlislar, mutaxassislar murabbiylar qarama-qarshiligini ko'rish uchun ular qanaqa bir-biriga qarshi strategiya qo'llayapti. Shu uchun ham o'yinni tomosha qiladi. Chelsea va Liverpool o'yini qanchalik nima deydi, o'rtasidagi uchrashuv ahamiyat qanchalik ortib ketadi Tuchel va Klopp qarama-qarshiligi. Tushunarli, lekin bu Tuchel bilan Klopp qarama-qarshilik yo'q menimcha. Ya'ni yo'q, har doim bir-birini alishtirib keladi. Yaqinda intervyu berganda ham aytib o'tdi Klopp, men o'zi biladi hamma narsani. Unda hamma narsa bor. O'zi nima deydi, men hozir unga maslahat ham bera olmayman, ikkinchidan telefon nomeri ham yo'q menda deb gapirib o'tdi. Haligi ular ham doim alishtirib kelgani uchun matbuotda buni nima deydi, qarama-qarshilik deb yuritsa ham bo'ladi-da umuman. Har doim alishtirib kelgan, ketma-ket bir-biridan buni ikkinchisi ta'qib qilib kelayotganga o'xshaydi-da. Va oxiri ular bir chempionatda qarshilik bir-biriga. Bilmadim, Tuchelni hali klub bilan aynan nom sifatida qarama-qarshilik qilishga hali bor deb o'ylayman. O'zi Liverpoolning Chelsea bilan eskidan o'zi qarama-qarshiligi bor. O'sha Mourinho paytida Chempionlar Ligasida Liverpool bilan Chelsea qattiq o'yinlar o'tkazardi. Keyinchalik Liverpoolda pasayish bo'ldi, aksincha Chelseada ko'tarilish bo'ldi. Hozirgi endi buning aksi, o'zi prinsipialligi bor. Lekin bo'ladi shunaqangi o'yinlar, ayniqsa APLda bu narsaga qattiq e'tibor qaratishadi. Bu ham bir katta biznes, chunki APL qattiq kirishgan, o'sha bekorga emas. Yuqorida siz ham Chempionlar Ligasi bilan bahsda teng qo'yib, balki ustun qo'yganingiz bekorga emas. APLni sotishga, APLni mahsulot sifatida yoqimli qilishga qattiq kirishgan. O'z vaqtida bekorga emaski, Mourinho'ni Manchester Unitedga olib kelib, Guardiola'ni Cityga olib kelishgan, ya'ni ham derbi ham haligi klassikodan qolgan. Xohlaymizmi yo'qmi, klassikoni haligi telbalarcha holatga kelishiga shu ikkita sababchilardan deyishimiz mumkin. Agar Ronaldo, Messi birinchi desak sababchi, ikkinchi sababchi baribir Mourinho va Guardiola.
Ana o'sha narsani ular Manchesterni yuzaga keltirmoqchi bo'lishdi dastavval, lekin Manchester United tortmadi o'sha safar. O'sha payt daraja bo'yicha City'ga tortmadi va derbiylar o'xshamay qoldi. Ammo baribir o'sha top murabbiylarni maksimal darajada yig'ishga harakat qilishyapti APL'da. Hamma tomonlama intriga bo'lishi uchun va intriga bo'lyapti. Chunki futbolchilar maydonning ichida intrigani yuzaga keltirsa, murabbiylar maydon tashqarisida. Har qanaqa anonslar mana biz ham Telegram kanallarimizda yoki sizlar ham sport so'zi anonslarida yoki maqolalarida albatta shunaqa qarama-qarshilikni e'tirof etasizlar. Agar deylik Guardiola bilan Mourinho o'rtasida o'yin bo'lsa, uni e'tirof etamiz hammamiz. Ommaviy axborot vositalarida xuddi shunday Guardiola bilan anaqa bo'lsa, Klopp bo'lsa, Germaniyada boshlangan qarama-qarshilik deymiz. Lekin Tuchelda hali yo'q-da bunaqa tarix. Endi o'rniga kelgan-ku. Baribir qaysir lavozimga o'zaro o'ynash boshqa. O'zaro o'ynash. Lekin o'zaro o'ynaganda yutkizgandi Liverpool. Liverpool Borussiyani chiqarib yuborgandi. Mana senga deb baribirda masalan qaysir lavozimda ishlagan odamni o'rniga boshqa lavozim, o'sha lavozimga boshqa odam kelsa baribir o'zini konkurent deb biladi-da. Men bunda boshqacha ishlayodim. Mana baribir Mourinho'da bor edi shunaqa narsa sal rashq qilardi o'zidan keyin. Nega rashq qilardiki? Deylik Interda dahshat ishlab ketgan-ku. Treble chempion bo'lgan. Uni Treble'dan keyin Benitez kelgan edi, adashmasam. Benitez kelganda Benitezning ustidan kulgan edi. Men shuncha titulni yutib ketdim, shuncha narsa foyda yuvar qo'yib ketdim. Bu esa birgina super kubokni yutib maqtanib yuribdi degan narsa qilib qilgan edi. Keyin yana bir ikkita faoliyatida shunday holatlar kuzatilgan. Endi klubda juda unaqa sezmayman, lekin klub ham oxirgi payt bilmadim, qarayaptimi, sal g'alatiroq fikr bildirishni boshladi. Klub uni haligi nima deydi? Har bitta hazilining tagida ma'no bo'ladi-da. Yo, haligi anaqa narsalarga e'tibor qaratishni boshlabdi. Manchester Unitedga penaltilar bo'yicha e'tiroz bildirdi. Kecha matbuot anjumanida aytibdiki, Guardiola ayyorlik qildi, koronavirus sabab qilib turib 2 hafta dam oldi debdi. Guardiola undan keyin matbuot anjumaniga kirib jahli chiqib ketdi. Yuzimga ertaga ayta olarmikin shu gapni debdi. Biz uchun biz qancha dam olamiz? Xo'p, mayli, shu shunaqa qildik ham deylik. Qancha? 2 hafta dam olamiz. 1 hafta dam oldik, to'g'ri dedi. 1 hafta bu juda katta. Ana o'sha narsani men unga ertaga gapiraman dedi. O'shaning uchun kecha aytdi, bugun o'yin bo'ladi. Bugun translyatsiya paytida shunga e'tibor qaratmoqchiman, shaxlagan payt. O'zi shaxlaydi. Qani borib nima derkan? Balki bu narsa tribuna ortida ro'y beradi. Lekin buni tribunadan tashqariga olib chiqishligi kerak, agar Guardiola ham baribir juda kuchli menejer. Dar savol berishsa kerak, nima dedingiz kecha gapirib ketdingiz? O'sha narsaga, o'sha kadrga e'tibor qaratishadi baribir. Buni televideniye maksimal darajada haligi trendga olib chiqishga harakat qiladi. Yaqinda Juventus bilan Barselona o'ynaganda Ronaldo Messi qarama-qarshiligi bo'ldi-yu. O'shanda sharhni o'zimam aytdimki, o'yin boshlanguncha ular ko'rishi shart. Bu kerak, media uchun kerak, dunyo uchun kerak. Bu kadr bo'lmasa bu o'yin haligi yo'qotadi, yarim bezagini yo'qotadi deb turganimda, shunaqa haligi hakam qushdagini chalaman deb turgan ikkitasi kelib ko'rishdi, bo'ldi. Hamma joyda aylandi o'sha kadr. Bu kadr ham juda unaqa bo'lmasa ham, lekin shu narsa kerak media uchun. Guardiola bilan klubning bugungi suhbati kerak. Tuchel hali ancha yo'l bosib o'tish kerak bu darajaga yetish uchun. Yevropa ommaviy axborot vositalarida rostdan ham Tuchelni klubning izdosh sifatida ko'rishyapti, lekin qanchalik darajada izdosh bo'la olyapti? Mainzdagi faoliyati klubchalik muvaffaqiyatli chiqmagan. Klub Borussiyani chempion qilgan ketma-ket 2 marotaba, bu unaqa natijaga erishmadi. Klub Liverpoolda Yevropa Chempionlar Ligasini yutdi. Tuchelga yetib bordi. Doim biroz kamroq. Yo'q, endi titul bilan emas, endi Mainzda juda ko'p nima desa bo'ladi. Mainz shunda debyutant edi, adashmasam. Bundesligada yaxshi, masalan, 5-chi o'ringa olib chiqqan, 7-chi o'ringa olib chiqqan. Lekin masalan PSG'dagi o'yinlar ko'raylik. Tuchelda bir taktik, bir kuchli bir uslub bilan ko'rmaymiz. Individual mahorat evaziga Neymar, Mbappe olib chiqib ketadi. Di Mariya va hozir Pablo Sarabia PSG'ni aytdik-ku, kim aytdi? PSG boshqa loyiha. Uni boshqa loyiha dedi. Ularga nima desa bo'ladi? Klubda baribir taktik
Hozir Angliyadan uyoqqa o'tishdan oldin kechagi o'yinlar haqida ham gaplashaylik. United Everton. Hozir Unitedga o'tmoqchi edim. Manchester nostalgiyasi deb. Xo'p. Manchester yana o'ziga o'xshab boryapti. Bu hozirgi nimada Solskjaer ham gapirib o'tdingiz. Solskjaer qaytaryapti Manchester United'ni va avvalgi Manchester derbisini yana bir bor qanaqa desa bo'ladi, jozibador yuqori darajadagi Manchester derbisini ko'rishga barchamiz ham, chunki yoshligimizda Manchester derbisi o'yin runini gol esmi keladi o'sha akrab. Shu qanaqadir suniyroq City dan tabiiy United hozir pastroqda ketgan. Kechagi intrigani qaytarib oladimi yana? Yoki qanaqadir Chelsea'ga o'xshab mana Chelsea nima bo'lyaptiki hozir boshda zo'r o'ynab keyin yana tushib ketib qolyapti. United'dan ham shunday. United'da aksi bo'ldi. Yo'q, United'da yana zo'r boshlamadi. Yo'q, qanchadir muddatdan keyin hali chempionat nechinchi tur? 23-tur. 23-tur hali ko'p. Hali nechta bor? Hali yana 15 tur. 15 ta bor. Hali bemalol yetadi 10-chi o'ringa tushib olish. Uning uchun bugun Liverpool Manchester City'ga yutqizmasligi kerak. Yani balki yutolmasa. Agar City yutadigan bo'lsa, baribir chempionlik uchun deyarli kurash to'xtaydi. City haligi marafonchilarga o'xshaydi. Juda sekin bir maromda harakatni boshladi. Jarohatlar siz iloji boricha keldi. Aguero bor hozir jarohatda. Undan boshqa deyarli katta yo'qotish. Jiddiy aytamiz, Manchester United tahlil qilaydi. Juda katta yo'qotish. De Bruyne. Baribir orada Laportsiz o'ynadi. Uning o'rnini qoplay olyapti. 6 ta o'yindan beri gol o'tkazmayapti. 6 ta o'yindan beri o'tkazmadi. Barcha musobaqalarda 13 ta o'yindan beri hali mag'lubiyat bo'lmadi. Bugun ko'ramiz. Ana fantasyda ham City'nin nimalarini himoyachilarni tanlamadimmi? Bugun qanaqadir Liverpool City'ni hozirgi kuchi bari himoya. Hozir Manchester United haqida gaplashaylik. City'ga keyin qaytamiz. Solskjaer hali ham mavzuni boshqa qiburib tashladim. Keyinroq qaytamiz, batafsilroq. United yana Manchester shahrida yakka hokimiyatni qo'lga oladi. Solskjaer baribir himoyasi, ya'ni maydonda himoyani aytmayapman. Uni yonida turib bera oladigan insoni bor. Chelsea'ga o'xshab haydalib ketmasligiga yordam bergan Ferguson bor. Tankasi. Tankasi desa ham bo'ladi. Nima deydi? Valiyaxmi? Nima deydi? Vali ne'mati. Bir tomondan Valiyax desa ham bo'ladi. Solskjaerni o'zini. O'sha narsa yordam berdi. Haydalib ketishi mumkin edi, haydalmadi. Shu bolaga ishonaman dedi Ferguson. Ishonch o'z-o'zidan yuzaga kelmaydi. Demak, g'oyalarini, nimalarnidir ko'rgan o'sha paytda. Endi Ferguson talantlarni yaxshi aniqlaydi. Birgina xatosi bu Moyes bo'lgan. Moyes ham yomon murabbiy emas aslida. Mana West Hamni ko'ryapsizlar. Bo'rilar bilan raqobat qilyapti. Shuning uchun Ferguson bor ekan, Solskjaerda yaxshi bir anaqa bo'ladi. Ishni davom, xotirjam ishini davom ettirish uchun o'zi bosimga turib bersa, psixologik nuqtai nazardan. Biroq hozir tan olish kerak, o'yini yaxshi yo'lga qo'yib oldi, jamoani birlashtira oldi, Pogbagacha o'ynab ketdi, hammasi joyida, faqat City bilan hozir raqobat qila olmadi. Haddan tashqari kuchli City, haddan tashqari tarkibi kuchli, bar murabbiy to'plarning to'pi shakllantirib, o'zi xohlaganchalik shakllantira olgan jamoani, o'zi xohlagan o'yinchilarini taklif etib, kerak emasini yo'qotib, hammasini o'ziga moslab olgan. Shuning uchun Manchester United avvalgi holatiga qaytyapti, lekin City va Liverpool bilan ayni vaqtda kuch teng emas. Kuch teng emas. Shuning uchun bu mavsum chempionlik qiyin bo'ladi. Agar chempionlik haqida gap ketayotgan bo'lsa, lekin ayni o'tish davrida chempionlikka kurash olib borayotgani, ikkinchi o'rinda ketayotgani, City bilan raqobat qila olayotgani qisman bo'lsa ham, bu katta yutuq. Endi keyingi mavsum bari yana transferlar kerak, yana jamoani takomillashtirish, hali yana rivojlanadigan joylari bor.
Siz hozir bu savolni bekorga bermadingiz chunki City'ni yomon ko'rasiz-da. Doim City ano suniy yaratilgan klub, suniy yaratilgan bo'pti. Boshida shunaqa qilindi, lekin hozir raqobatda nafaqat Unitedni, avval futbolchilarga sarmoya kiritgan, hozir murabbiylar shu narsa. Umuman kompleks shunaqa ketyapti. Hali ham futbolchilarga yaxshigina sarmoya kiritadi. Yo'q, nimadan iborat? Pul. Pul qilinib, nima deydi? Qanaqadir bir nima uchun yaratilgan klub uni nima desa bo'ladi? Faqat hozir yosh muxlislari bor. Futbolda ham fair play bo'lsa, transferlarda, pul siyosatida ham Angliyada kengiritdi-yu, moliyaviy fair play. Sunni qachon bo'ladi? Misol uchun bo'ladi-yu bizda ba'zidaligi devorlarni bo'yab, gazon yozib qo'yib, keyin uni olib tashlashadi-yu, ma'lum bir vaqt o'tganda. Gazonlarni bo'yab. Sunni desa bo'ladi. Bular rostdan ham ta'mirdan chiqaryapti, rostdan ham ekyapti o'sha gazonni, rostdan ham o'sha narsalarni poydevor qilib quryapti. Hozir sunniy deb bo'lmaydi, balki rostdan ham boshqalarga nisbatan moddiy imkoniyati yuqoriligini e'tirof etish mumkindir. U bula o'zi boy deyish mumkindir, lekin sunniy bilmayman, shaxsiy talon davom etdi. Suni deb doim shunaqa deydi, yoqchonki. Yo, PSG bilan City klub emas, u Suni deb. Hozir ham bu mavzu bekor ekan. Pulsiz City nima qila oladi? Hozir pulsiz City o'ynab keta oladi, chunki akademiyasi ham yaxshi rivojlandi. Mana Phil Foden juda zo'r o'ynayapti. Delap Phil emas, u Philip. Yoshligida Phil edi. Delap degan hujumchi chiqdi. Kubok o'yinida bir o'ynadi. Hozircha endi imkoniyat berilmayapti u qadar, lekin qandaydir bir iqtidor bordek ko'rindi. Hozircha maydonga tushirilmayapti-yu, lekin nima deydi? Shunchaki tarkibning asosiga pul tikmayapti. Akademiya ishlayapti, murabbiylar aqlli transferlarni amalga oshiryapti. Gvardiola o'zi uzoqni yaxshi ko'ra oladigan kuchli murabbiy. O'zi biz o'zimizni United haqida gaplashtirganmiz. O'zi Ferguson davrida tayyor yulduzlar kamdan kam olinadi-yu. Tevesni olib kelgan, misol ancha Janubiy Amerikada talantli, juda zo'r deb e'tirof etilgan payt. Qolganlarini ko'proq endi paydo bo'layotgan o'sha Ronaldolarni ham endi paydo bo'layotganda yoki o'sha mashhur yettilikmi, yettilik deyiladi. Ularni ham yosh paytida kashf qilgan mana shu yo'ldan ketardi. Hozir bunaqa yo'ldan ketadigan darajadagi murabbiy emas rostdan ham Sulsher, bunga qo'shilaman. Bu bunaqa darajaga menimcha Sulsher yoshida Ferguson ham bunaqa darajada emas edi. Endi buni u bilan buni albatta yonma-yon qo'yib hozir solishtirish juda ham qiyin masala. Qisman qo'shilaman rostdan ham misol uchun maqsadli transferlar juda yo'q deya olmayman-u, lekin hammasi ham maqsadli emas. Hammasi ham maqsadli emas. Maqsadli transfer misol uchun mana Maguire bo'ldi. Konkret maqsadli transfer, himoya tartibga keldi Maguire kelgandan keyin. Maqsadli transfer Fernandes. Kim? Fernandes, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, xuddi Bruno o'ynaganda. Bruno Fernandes maqsadli transfer bo'ldi. Endi birgina Cavani to'g'ri misol uchun Manchester United'ning eski dan yuritadigan ish uslubiga sal zid bo'ldi. Yoshi katta, boshqa klublarda uncha kerak bo'lmagan futbolchi. Balki Sulsher hozir unday emasdir. Lekin shunga erishsa kerak. Vaqt o'tgandan keyin o'zgina. Nima deysizlar? Masalan, men o'ylaymanki, Sulsher Woodwardga menga chap qanot himoyasiga bitta futbolchi kerak, yarim himoyachi kerak deb aytyapti o'ylayman. Aynan bir qaysindir deb ko'rsatmayapti. Fergusonda aynan futbolchilarni o'zini tanlash bo'lgan. Mana Alex Telles olib kelindi, 2-3 ta o'yinda bo'lsa o'ynagandir, lekin bu yaxshi inertsiya berdi shouga. Shou raqobatchi borligini sezib, yaxshi o'ynay boshladi. Van de Beek ham haligi jamoa transferlar oynasida hech narsa qilmadi degan fikr uyg'onmasligi uchun olib kelingandek. Deyarli Van de Beek bo'yicha man qo'shilmayman bu fikrga. Van de Beek o'ylaymanki, Yevropadagi eng talantli markaziy yarim himoyachilardan biri, lekin unga imkoniyat yo'q. Sulsherni
Nega unga o'sha imkon yo'q? Balki muammo pozitsiyadadir. O'sha Bruno Fernandeshning pozitsiyasida muhokama qilinmaydi. Shu pozitsiyada bo'lgani uchun Bruno mabodo jarohat olib qolishi, formada bo'lmasligi, u ham jarohat ham olmayapti, formasini ham yo'qotmayapti. Shuning uchun Van de Beek hali kelajagi bor. Manchester United'da qanchalik bilmadim, lekin Yevropa futbolida hali o'zini ko'rsatadi. Hali hattoki shu qishki transferlar oynasida Van de Beekni yana sotib yuboradi degan xabarlar ham. Sotib yuborgani yaxshi edi bir tomondan. Ya'ni Manchester uchun yomon, Van de Beek uchun yaxshi. O'zi qiyin tanlov bo'ldi. Van de Beek unda variantlar ko'p edi. Nimaga aynan United tanlagan to'g'risini haligacha tushuna olmayman. Real bor edi, yana boshqa variantlar ham bor edi. O'zi agar Pogba ketgan taqdirda jamoani sxemasi 4-1-2-3 ga o'tishi kerak edi. Shunda ikkita hujumkor himoyachi kerak qolardi. Shuning uchun u ham kelmoqchi bo'lgandir. Keyinchalik Pogba qoladigan bo'ldi. McTominay ikkalasi orqa chizda qolib, bitta hujumkor himoyachi yetarli bo'lib qoldi Manchester Unitedga. Shuning uchun menimcha hozir Solskjaerda optimal bir variant turganda Van de Beekni sinov tariqasida qo'ygisi kelmayapti. Ko'ramiz. Hop, City mavzusini ikki marta ketma-ket to'xtatib qo'ydimiz. City'ga o'tsak, Manchester City'ning hukmronligi haligacha davom etyapti. Quruq o'yin, g'alabali seriyalar. Hattoki shu yetakchisiz ham nima deydi, anov paslar zo'r nima qilib berishyapti-da. Qolgan futbolchilar De Bruyne bo'lmasa ham bitta o'yinda har bitta futbolchi 7-8 tadan naves deydimi, naveslar qilib o'ynashyapti. Baribir hozir Liverpulni yutadigan bo'lsa chempionlik masalasi hal. Manchester City'nin APL'dagi yakka hokimligi. O'zi bugun faqat Angliya haqida gaplashamiz. O'zi boshda aytmadim-man. Hali gaplashgandik. Agar vaqt o'tib qolsa, mayli, boshqa chempionatlar haqida mabodo gaplashishimiz mumkin. Lekin asosan Angliya futboli haqida bugun gaplashamiz. Hech kim qarshi emas. Xo'p, Manchester City'nin yakka hokimligi. Orada koronavirus tufayli azgina navbatdan tashqari boshqalarga qaraganda ko'proq dam oldi. Bu hamma ayblayapti. Klub xatori biz ham. Xo'p, yaqinda ularga ya'ni navbatdagi front ochiladi, Yevropa Chempionlar Ligasi. Ikki frontda ham ularda potensiali yetadimi? Ikkala chempionatda ham yakka hokimlikni ushlab qolish uchun. Ikkita titul uchun. APLda haligi boshlanishi juda qiziq bo'ldi. Hali kajavalar poygasi bo'ladi, bir-biri bilan tortishib, hamma bir-biridan bir-biri bilan andarmon olib turgan paytda City sekin ketdi, oxirida oldinga chiqib ketib qoldi haligi. Bir-bir Liverpool ochko yo'qotyapti, Tottenham, Manchester United ochko yo'qotyapti. Hozir City bir tekisda ketyapti va ularning Chempionlar Ligasi guruh bosqichi davomida juda ko'p ochko yo'qotmaganiga sabab qaysidir ma'noda baribir nisbatan guruhning osonroq tushib qolgani ham sabab bo'ldi deb o'ylayman. Osonlik bilan Ferran Torreslar o'ynadi. Ba'zi joylarda zaxira futbolchilariga ham imkoniyat berdi. Shu jihatdan City yutib ketdi deb o'ylayman, lekin mana bu nimchorak finaldan e'tiboran endi raqiblar jiddiy, har qanaqasiga tayyorgarlik ko'rish kerak. Mönchengladbach'da adashmasam. Borussia Mönchengladbach jiddiy mas'ul. Lekin baribir play-offda Guardiola qizishib olishga chorak final, chorak final oldida yaxshi raqib. Ya'ni chorak finalga aniq chiqadi. Bu degani raqib jiddiy emas. Savol ham bor hozir. Mana shu fikr menimcha City'ni oyog'idan tortib qolishi ham mumkin. Ya'ni Real jiddiy qaramadi, ko'rdik, Mönchengladbach ancha jiddiy. Bu Real Madrid eskidan shunaqa. Jiddiy qaramadi. City'ni ham o'tgan yili Lyon chiqarib yubordi. Lyon Real Madridni kil ketmaga chiqarib yuborgan. Endi 10 yil avval. Lyon mi deshunda, Lyonmi? Lyon ketma-ket 2 yil. 10 yil avvalgi ta'rif. Lyon. Baba Guardiola hozir asosan shu rotatsiya qilib o'ynayapti futbolchilarni. Chempionlar Ligasida ham uzoqroqqa bora oladi rotatsiyani evaziga. Futbolchilarga dam beryapti, qoridoq beryapti. Uning o'rniga bu yangi kuchlarni sinab ko'rmoqchisiz. Shunaqa. Endi hozir City'ni biz noo'rin ayblayapmiz. Ya'ni qura masalasiga keladigan bo'lsak, bu City'ning aybi emas. Oson raqib tushishi to'g'ri. Agar rotatsiya ko'p qiladi, shuning uchun boshqalardan ustun deydigan bo'lsak,
ustunligi mayli rotatsiya deyish mumkin. Agar imkoniyati borda rotatsiya uchun imkoniyat bo'lish kerakda. Imkoniyatni hosil qilgan, ya'ni o'ziga o'zi sharoit qilgan. Yana nima aytib qo'ygan edi? Bir hafta dam oldi. Bir hafta dam oldi, xo'p. Eplagan dam olsin-da. Yo'q, bunaqangi raqobat paytida hamma har xil chora qo'llab ko'radi. Hamma, hattoki o'sha super gentleman klub ham hozir raqiblariga ruhiy bosim qilishni boshladi. Qarasa, raqobat qilib bo'lmayapti. Va Pep Guardiola qonun doirasida, qoida doirasida shu dam olishni epladimi? Shu koronavirusni o'z foydasiga o'girdimi? Shuni ham qurol qilib ishlatdimi? Bo'ldi, uni yutug'i bu. Men City'ga bu hozir ayblovlardan birortasi, endi bizdan buni ayblov sifatida bermadi, lekin ustun tarafi. Rotatsiya qilishi ustun tarafi. Bu yerda hozir ko'p joyda kuzataman buni, chunki Barcelona City'ning muxlisi kamroq tan olish kerak. Lekin o'sha boshqa klublarning muxlislari City o'zi bunaqa, o'zi bunaqa deb ko'pincha negativ bor City'ga nisbatan. Rostdan ham u puli ko'rib, ular o'zi xohlagan ishini qiladi. Lekin muhimi o'shani to'g'ri yo'lga qo'ya olyapti. Ma'lum bir vaqt davomida City shu pulni qanaqa ishlatishni bilmasdi. Kerak emas transferlar juda ko'p bo'lgan, kerak emas sarf xarajatlar juda ko'p bo'lgan. Qaytanga haligi bundayroq murabbiylar normal ishlab ketgan. O'sha kim? Mancini chempion qilib ketgan, Pellegrini chempion qilib ketgan. Yulduz murabbiylar kelib o'zini yo'qotib qo'ygan holatlar bo'lgan. Mana Guardiola ishni to'g'ri yo'lga qo'yapti. Faqat pul bilan Chempionlar Ligasini yuta olmasligini Guardiola ham tushunib yetgan allaqachon. Shuning uchun hozir City haqqoniy lider va o'yin tomonidan ayni bugungi kunda ko'rmayapman City'ni birinchi o'rindan chiqarib yuboradigan kuchni ko'rmayapman. O'yin tomonlama ham boshqa komandalarga qaraganda ustunroq o'ynayapti. Va plus bunga himoyachilardan ayrilgan Liverpoolning ochko yo'qotishi ham sabab bo'lyapti. Bugun mana o'zaro o'ynaydi. Matip, Van Dijk safdan chiqqan, Nat Phillips, Fabinho yo'q. Nat Phillips o'ynayapti hozir va yangi o'rinda Joe Gomez ham adashmasam mavsum hattoki Yevropa chempionatini ham o'tkazib yuborishi mumkin. Shu jihatdan Liverpoolga qiyin, City foydalanib ketishi mumkin. Markaziy himoyachi yo'q hozir. Normal darajada markaziy himoyachi yo'q. Millerni o'ynatib ko'radi menimcha. Hozir ikkita o'yinchi olib kelishdi-yu. Turk o'z Kabak, Germaniyadan va Championshipdan. Vaqtincha bir vaziyatdan kelib chiqib olib kelindi. Mana shularni sinab ko'rsak, bittasi tushsa kerak xavf oldi bugun. Shuning uchun ham bugun City mehmonda o'ynayotganiga qaramasdan ozgina bari favorit tarkib bo'yicha. To'g'ri, De Bruyne deyishimiz mumkin. De Bruyne'ni qarash kerak balki tuzalgandir. Qaydnomani qaramagan edim. Tarkib bo'yicha oladigan bo'lsak, City favorit. Ko'rdik o'yinni. Oxirgi daqiqalarda Calvert-Lewin urib ketdi golni. Fergi taymda jazolandi. Fergi taymda shunda nima deydi? Rotatsiyalar o'yin paytida zaminalarni ham ko'rdik. Solskjaer xato yo'l qo'yganga o'xshadi. Endi u oxirgi 90+3 ta Tuanzabeni tushirdi Greenwood o'rniga. O'sha vaziyatda standart vaziyatdan so'ng Calvert-Lewinni qo'yib yuborgan Tuanzabe bo'ldi. Va shuni hisobiga Lewinning goli bilan Everton ochko oldi safarda. Kerak bo'lib turgan joyda. O'zi o'yin tomonlama United Evertondan bir bosh baland o'ynadi. Faqatgina Evertonda 3-chi golda yo'q, United McTominayni golida nimagadir Evertonda darvozaboni sakramagandek ko'rindi-da. Ana kelishilgan o'yinmi? Yo'q, ana to'p yo'nalishib ko'rmay qoldi. O'zbekiston chempionatida darhol shunaqa bo'ladi. Qaysidir darvozabon unchalik sakray olmasa yoki umuman sakramasa bo'ldi. Totalizator. Yo, Pickford qo'yish kerak. Yo, yetib borish kerak-da senginalar. Nega sakrash kerak? Ko'rmay ham qoldi. Bitta himoyachidan sakrab o'tib, to'p pastladi. Shuning uchun menimcha Pickford ko'rmay qoldi. O'zi Everton bu o'yinda 3 ta opornik bilan boshlagani qanaqadir bir kutilmagan bo'ldi, lekin gol o'tkazib yuborgandan keyin Ancelotti nimada tanaffusda Dukureni qanotga olib o'tdi va o'yinda bitta gol va
assistentlarga oshirdi, o'yinni qutqardi shu bola. O'zbekiston nazaridan qarasak, Davron aka gaplariga Fernandesh goli ham misol bo'ladi. Endi juda ham chiroyli ijro bo'ldi-yu, lekin baribir hali Angliya terma jamoasining hozirgi kundagi asosiy darvozaboni hisoblanadi Pickford. Endi Pope yaxshi raqobat uyushtiryapti-yu, lekin baribir hozir birinchi raqamda Pickford. Pickford tushmadi kecha. Kim? Pickford tushmadi. O'lsinmi, shu tushdi. Unda Pickford nima? Pickford nima dedi? Shu kerakmi dedi? Shuni qo'ygan. Pickford sakramadi dedingiz. Yo'q, Pickford demadim. Pickford dedingiz. Pickford dedingiz-da, men shuni chalib ketdim. O'sha gap boshqa aytaman o'zi. Hayotda ko'rmadim anda. Yo'q, Pickfordni qo'yish kerakmi-da kechagi o'yinda dedi. Pickford tushdi deb o'ylamanda. Hayot ko'rganim xolos. Yaxshi darvozabon. Chiqqanmi o'zi? Chiqqan o'zi tez kirib ketdi. Yo'q, bir qaysi darvozabon edi? Chempionatda birinchi o'yinda yo'q joyda oyog'ini tagidan o'tkazib yuborgandi-ku Angliyada. Simonmi? Yo'q, mana Angliyada ikkita zo'r darvozabon bo'lgan o'z tarixida. Hali Gordon Banks bilan Shiltonmi? Peter Shilton. Peter Shilton va Gordon Banks. Undan keyingi echelon Simon bo'lgan, lekin Simon ham ko'p o'sha oyoqlari orasidan hafta gollar bo'lib turardi, hali kuyoz gollar bo'lib turardi. Uni ko'pincha Bankslar darajasida e'tirof etishmasdi. Rostdan ham Angliyadagi terma jamoa uchun zo'r darvozaboni bo'lmagani bu fakt va minus. Johart dedi. U ham oyog'ini ikkidan to'p o'tkazdi. Johartning darajasi hatto Simonga ham tortmaydi lekin. Angliyaning muammosi bu o'zi darvozabon misol uchun. Mana O'zbekiston terma jamoasida ham ma'lum bir vaqt muammo bo'lib turibdi-yu, o'sha Nesterovdek stabil darvozabon yo'qligi. Eldor Suyunovda yuqorilash bo'ladi, pasayish bo'ladi. Zo'r darvozabon hamma biladi haligi antropometrik ko'rsatkichlari bo'yicha dahshat. Bo'y, qo'llar uzunligi, vaqtni turib olsa bo'ldi, unga urjam qiyin. Lekin pasayish bor unda. Pasayadi, yana yaxshi bo'ladi, pasayadi, yaxshi. Xuddi shunday tarzda Angliya terma jamoasida ham stabil uzoq yillar davomida Pickford Everton uchun zo'r darvozabon, lekin terma jamoa uchun ozgina nimadir yetishmaydi unga baribir, qanaqadir haligi savosimiga tushadi. Odati bormi, bir xotirjam haligi darvozabonlar baribir noq qaraganda bo'ldi bizda bu bor deydigan. Anaqa bo'lish kerak-ku Pickford turishi nimasida bor. Hozir o'tkazadi. Nimadir boshlaydi shu degan xayol keladi. Ammo talanti bor, zo'r, haligi sakrashlari, reaksiyalari zo'r. Oyoq bilan zo'r o'ynaydi. Juda ko'p. Buni shu qadib qimillab yurish kerak emasdi. Bir ikki qaradi. Mayli bu qimillab o'tirishi. Har qimillaganda oyog'imni tepib o'tadi. Yo'q, xato qilgandek his qilaman. Yo'q, oyog'imni mana bitta chap oyog'imdek ketadi. Men jim o'tiraman, demasdan qimillamasdan. Yo'q, bu aylanib ketadi. Yo'q, bo'lyapti. Pickfordmi? Pickford bo'lsa. Ha, Pickford. Ha, bo'pti. Pickford darajasidagi masalan, Pope bor. Pope ham yaxshi-yu. Lekin yaxshi darvozabon yaxshi klubda o'ynash kerak. Orada haligi Forsterlar chiqdi. Stabil darvozabon eng barqaror pozitsiya. Yillar davomida mana Buffonlar, Casillaslar barqarorlik timsoliga aylangan. Angliyada bunaqa darvozabon yo'q va bu eng katta kamchilik. Men bu fikrga mana qo'shilaman, sababi Carlo Ancelotti'ni yashirmayman, ozgina muxlisligim bor. Uning shu uzoq yillar davomida qaysi klubda ishlamasin, ishni to'g'ri yo'lga qo'yishi, hech qachon muammo chiqarmasligi, har doim o'zidan keyin yaxshi kollektiv tashlab ketishi, yoshi katta bo'lishiga qaramasdan zamonaviy futbolga moslashuvchanligi, haligi bitta uslubda qat'iy turib olib bo'ldi, shuni o'zgartirmayman, shu mening uslubim demasdan bir yangi izlanish, o'qib, izlanib, har gal Ancelotti kerakli murabbiydi, hech qachon keraksiz murabbiyga aylanib qolmagan, hattoki Lippilar keraksiz murabbiyga aylanib qolgan ma'lum bir vaqtda.
Lekin Ancelotti zamonga moslashuvchanligi evaziga har doim kerakli bo'lib qolgan. Shuning uchun men faqat tarafdori bo'lardim Everton klubini yaxshi natija qayd etishiga. Biroq chempionat oxiriga kelib baribir tarkiblar rol o'ynab qolar ekan-da. Haligi tarkiblar ham emas, tarkibning ikkita teng kuchli tarkib borligi. Liverpool ham chiday olmayapti jarohatlarga. Liverpool degi jamoa ham jarohatlar natijasida 4-chi o'ringa tushib ketyapti. Shuning uchun Evertonga endi sal shu tarkib masalasida klub rahbariyati endi bu yil yordam bera olmaydi. Keyingi mavsumda agar yordam berib yuborsa, Ancelottini saqlab qolsa birinchi navbatda, mana shu Calvert-Lewinlardan saqlab qolsa, Hamislarni sal poddershka deymiz-u, sal klub tomonidan poddershka berib yuborilsa, bunga esa klub sharoiti yetadi, bilamiz. Kimlar turibdi Evertonning ortida? Yaxshi loyiha, yaxshi kelajagi bor deb o'ylayman. Ikkita teng kuchli jamoa deganingizga hozir Mourinho'ni gapirsak, Mourinho'ni Tottenham hozir siz aytgan pozitsiyada nimasi bo'ladi? Aynan so'ng keyinga bog'lanib qolgan anaqadir mavsum oldi rotatsiyalar noto'g'ri amalga oshirdimi Mourinho hozirga kelib jamoada futbolchilarning o'rtasida qanaqa to'liqish shunga o'xshagan qanday muammolarda tarkib jihatdan torta olmayapti jamoa. Bu Mourinho'ning rotatsiya qilmagandagi muammosimi yoki futbolchilar ichida qanaqa bir muhitdan kelib chiqsa bo'ladi? Keyingi aytyapsiz, endi keyingisiz Tottenham boshqa jamoaga aylanib qoldi. To'g'ri, so'ng keyingisiz hatto Son ham avvalgidek o'ynamayapti. Boshida Kane Son tandemi qotil tandem deb o'zimiz chiqqan sarlavhalarda ham qotil tandem asosiy tarkibda baribir keyingisiz Son avvalgidek paslarni ham kimga berishni bilmayapti. Reydlar amalga oshirib ko'ryapti, uni qo'llab-quvvatlovchi futbolchi bo'lmayapti. Baribir ani hozirgi tushayotgan markaziy hujumchilar Kane'ni vazifasini bajarib bera olmayapti. Nafaqat Kane, hozir Reguilon ham yo'q. Shu baribir rotatsiya bilan bog'liq Mourinho kerak emas o'yinlarda ham ularni 90 minut ushlab turdi, yutayotgan joyida ham ushladi, Kane'ni ushlab turdi qaysidir o'yinda. Kane charchagan, o'zi nima desa bo'ladi, birga bir chiqib ketadigan vaziyatda bormayapti-da. Uni potensial yetmaydi, xullas kuchi yetmaydi. Lekin 90-chi daqiqada ham u maydonda. Abdulaziz, APLda chempionlik poygasining qiziqarli tus olishi uchun Tottenham baribir kerak va Jaloliddin fikrlariga qo'shilgan holatda omad tilab qolaman aka jamoaga. Yaxshi fikr bo'ldi oxiri. Men ham omad tilayman. Ya endi bu mavsum o'zi hammada bir ko'tarilish, biz bir pasayish, Artetani mana ko'rdik, Sulshir yaqinda haydayotgandik, Sulshirni kerak bo'lsa klubni ham qo'llashga tayyormiz hozir. Shuning uchun Mourinho'ga ham endi juda hozir tortolmayapti Tottenhamni deyishga shoshilmay turaylik, balki mavsum oxirigacha yana tortib ketar. Ammo bor gap shundan iboratki, Tottenhamni ham zaxirasi yetmayapti. Keyin Jose Mourinho'da haligi bitta nimadir yoqmay qolsa, shu uzoq davom etadi shu jarayon. Misol uchun Dele Alli zo'r payti yetishmayapti deb aytyapti-da, aki Dele Alli kim chetlatdi? O'zi yetishmayotgan bo'lsa topish kerak kompromiss, mana shu prinsipialligini ham ozgina kamaytirish kerak shu joyda jamoa uchun, natija uchun. Tottenhamni yaqin vaqt ichida keyinsiz zo'r o'ynab ketishiga rostdan ham ishonmayapman. Bu vaqt ichida esa juda katta farq bilan orqada qolib ketishi mumkin liderlar bilan. Lekin yuqorida aytilgandek, omad tilayman. Xo'p, Angliya futbolidan Italiya futboliga sabab Aldo Shomurov. Genoa'da faoliyat olib boryapti, to'p surayapti. Genoa xavfli hududini tark etdi. Yangi murabbiy kelgandan so'ng Eldor Shomurodov jarohati sabab, noyabr jarohatlagandi, ya'ni jarohati bor hozir. Tribunadan tomosha qildik kechagi o'yinni. Xo'p, bir qator futbolchilar Genovadagi asosiy tarkibga qaytdi. Konkurensiya yuqoriladi. Eldor Shomurodov yana
o'zi Italiya chempionatiga o'tgandan keyin boshida qanaqadir konkurensiya bo'ldi, shuni yorib chiqib asosiy o'yinchiga aylandi. Hozir koronavirusdan qaytgan futbolchilar, masalan, Goran Pandev, boshqa futbolchilar nimasi bo'ldi? Asosiy futbolchiga aylanib oldi, eski joyiga qaytdi. Eldor yana boshqa holatdan yana o'sha konkurensiyani yorib o'tish kerakmi hozir? Shunaqa oldinda shunaqa to'siq turibdimi Eldor Shomurodov? Mana Ballardini aqlli murabbiy ekanki, aynan oldin Genoa'ning eng katta muammosi bo'lgan hujum chizig'ini takomillashtirdi. Genoa himoyaviy jamoa edi. Moran paytida Genoa kam gol urardi. Natijada yuta olmasdi hech. Hozir Ballardini nima qildi? İkide cüflik, ikideden hücumçu hasıl kıldı. Zor zor hücumçular haması. Yani Pantef'ni bilemez, Kamakka'nı top kubular çakıradı hücumçu. Yani uyurdu, Piyatsa bor. Ya anakadan taş karıdı bende, Shomurodov bilen Destro'da. Ve ular bilen Shomurodov Destro cüfliği rakabat kılı yaptı. Destro endi hazır muhakemesiz asosiy tarkibi hazır. Eldor Shomurodov Briolas Kamakka bilan Piyatsa bilan raqobat qilyapti va bu raqobatda hozircha ustun kelyapti. Lekin sal pasayish bo'ldimi, Eldor chiqarib yuborishadi asosiy tarkibda. Shuning uchun bu jarohat juda pand berdi hozir. Qaytgandan keyin Ballardini unga yana imkoniyat beradi. Ana o'sha imkoniyatni sug'urib olish kerak bo'lsa. Boshqa pozitsiyada olib bersak, o'ng qanotda ko'rdik o'yinini. Markazdan hujumga qarab yurgan driblinglarini ko'rdik, nimalarini. Keskin hujumlarni ko'rdik. Balki boshqa pozitsiya topib berar. Yaxshi effekt berib turgan ishini o'zgartirmasa kerak. Ballardini o'zining jamoasi o'yini kuchaydi, jamoa mana yuqoriladi, xavfli zonadan uzoqlashdi. 11-chi o'ringa chiqdi, adashmasam. 11-chi o'ringa o'yinlar hisobga olinmaganda, albatta. Lekin ancha xotirjam o'ynaydigan pozitsiyaga chiqib oldi. Endi bu yog'iga ishlab turgan mexanizmni o'zgartirishga intilmasa kerak, Ballardini. Shuni hammasini qoldiradi. Gap faqat qaysi ijrochida. Eldor tushdimi, u albatta Destroning yordamchisi tandem sifatida o'ynaydi. Boshqa pozitsiya, shu Eldor o'ynasin-u, lekin qaysi pozitsiyada o'ynash muhimmas degan narsa yo'q bu yerda. Eldor tushdimi o'zining pozitsiyasida o'ynaydi. Tushmadimi, demak, o'sha payt Skamakka yoki Piatsaning formasi yaxshiroq. Nima, nega gapirasiz mikrofoni yo'q, menga qarab turishini qarshi. Rahmat Davron aka, Jaloliddin Abdulvasit bugungi mazmunli suhbat uchun nasib qilsa, keyingi haftalarda yana faqatgina Angliya futboli emas, boshqa chempionatlar haqida ham vaqtimiz yetadi. Yana bir bor suhbat qilish uchun barchaga rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat.